Yaxshimi? Eshik ochganda keladi. Eshik yopib olib keladi. Assalomu alaykum. Obunachilar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, qadrdonlar. Assalomu alaykum. Yigitlar, obunachilar, xudo xohlasa finaldan bir kun oldin keldik. Hayflar deb turaylik deb. Mashinamiz. Abdurahmon akam, Loyiq akam, Jigar atini bilmayman. Haligacha ish davom etyapti. Sohibjon aka. Sohibjon aka. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Omadjon kanalining qadrdonlar, obunachilari, qadrli obunachilari, salomatmisizlar? Hozir endilarda zanjabil tashlab olib, nima zanjabil ham mana tilim вообще sepib. Qalampir munchoq. Qalampir munchoq. Ha, mana ko'zda yorug' bo'lar aka. Sepib chiqib ketib qoldi tilni. Qalampir munchoq solgandan keyin haligi nima ekanda? Mulkani qilib urib qo'yadi-yu, chitni olayotganda. Ana shunga o'xshab tilni nima mushaklarni bo'shashtirib qo'yar ekan. To'g'ri tushunasizlar, qadrdonlar. Qadrdonlar, mana finalga yetib keldik, xudo xolasa. Omadjon kanalida BD Presse videolar chiqmadi. Lekin mana oxiri final kuni mana Omadjon kanalidan chiqib kelyapti. Bu yerdagi videolar ham, xudo xolasa. Qadrdonlar, o'zgarishlar umuman katta. Umuman katta. Bu yerda auditoriyadagilar, bizni auditoriyadagilar ham bor, bilamiz. Xudo xolasa finalga tayyorgarlik qattiq. Hofizlarimiz juda qattiq tayyorgarlik ko'ryapti. Hamidullo akam eslasanglar, billa birgalikda ichkari xonalarimiz gipsokardonlarini yopishtirgan usta akamiz bor edi. Повар bo'lib, shu mahallani katta-katta повар lari Ehsonda qatnashish uchun Hamidullo akam chiqdi. Keyin hozir yana bitta akamiz bor, Davron akammi, nimadir dedi ismini. Bahodir aka degan akamiz bor. Bahodir aka повар lar birgalikda ertaga bir hadmiga boshqacha qilib osh qilib berishmoqchi, xudo xohlasa. Mana Hofiz aka. Tohirjon akam, Hofiz akam shu yerda. Omadjon kanaliga aka kuylamagansizlar shu paytgacha. Bitta, ha. To'ppas aka, bitta go'zalini bitta. Asalida. Hamada kanal bor. Qayerda bu bo'ldi. O'ta mashhur bo'lib ketamiz. Hali siz ham bilaylik, Omadbekni kanalimi bu? Omadjonni kanali. Ha, ha, ha. Kuylab berish kerak. Rosa qo'yib tushibman. Maqtab turaverdik hozir. Ketyapti. Ertaga kelaveringlar, o'ta kuchlilari bo'ladi deyapti. Omadjonni nimasida layklarda paqilato'ylar. Qancha bo'ldi? Layklar paqillatinglar. Faqat layk, layk, layk. Hali suv bola nima? Hali yosh bola. Jigar, layklar Yigit hali. Layklarda bosa o'yla qancha bo'ldi? Tepalar tepalar, ha? Menmi sohib? Men efirda turibman-da. Ashulasi bor. Ashulasi bor. Jim tur. Hozir chiqib aytib beraman. Ya, men- Parda ilishib berdim. To'rt to'rt kuple, to'rt. Turadi pardagi, pardani o'zini yo'llari bor. Yomon bo'ldi ha. Nima aka, hayajonlanyapsizmi siz? Ya Majnun toldek boshginangni egmagin jonim. Abdurahmon ayting. Ko'zlaringdan yoshginangni to'kmagin jonim. Endi qayta uchrashmasmiz, kutmagin jonim. Nurli nurli nurga cho'mgan bir xayol bo'l. O'z yoriga sadoqatli bir ayol bo'l. Nurli nurli nurga cho'mgan bir xayol bo'l. O'z yoriga sadoqatli bir ayol bo'l. Oqlar ursa tog'lar toshib qulablar ketdi. Ostonangdan bir mard yigit yig'lablar ketdi. Dardlarini kuylariga ulablar ketdi. Nurli nurli nurga cho'mgan bir xayol bo'l. O'z yoriga sadoqatli bir ayol bo'l. Hammalaringga rahmat. Hofiz aka. O'zimiz ukam. Gap yo'q, yana nimalar kerak bo'lsa, video tashlab turaveramiz. Qo'shiqlar kerak bo'lsa. Bo'ldi. Rahmat hammalaringga. Rahmat Tohirjon aka, ovozingizga ovoz qo'shilsin aka. Obunachilar, xudo xolasa ertaga ertaga 9 ga erkaklarga xatmi ekan. 10 11larga, 11 ga asosiy qism bo'lar ekan, xudo xolasa. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Ha, manzil so'rab telefon qilsanglar, lakasidan tashlab beraveramiz. Shu qanaqaga kanal kelsanglar nomerim bor. Olib qo'yib olib ketaveraman. Shu nomerlarga telefon qilsanglar, lakasini tashlab beraveramiz. Telegramga. Siroj aka bitta salomlashib qo'ysin sizlar bilan. Assalomu alaykum. Omadjon obunachilari, yaxshimisizlar? Omadjon ham keldi, xudo xolasa finalga mana. Akasini oldiga birga nima qilgani. Sizlar ham yoppasiga kelaveringlar, xudo xolasa bir o'zgacha final bo'ladi. Proyekt ham o'zgacha bo'ldi, finali ham ajoyib bo'ladi. Ertaga kutamiz sizlarni, yaxshilar. Hozir ham ish to'xtagani yo'q. Mana shu yerda akalarimiz, ayollar chiqib hamma yoqda artib, tozalab, pardalarni ilib, uyni ichki bezaklarini berishyapti. Duo qilib qo'yasizlar. Oilasini haqqiga hammasini qadrdonlar, shu uyga hissa qo'shgan insonlarni barchasini xudo xohlasa birpasda uylarni ichkarisini ham ko'rsatamiz inshaalloh. Kuzatib turinglar qadrdonlar. Obunachilar, uylar go'zal holatda bitibdi. Inshaalloh maza qilib yashaydigan xona bo'libdi, faizlik. Natijnoylari, poloslari ham solingan, mana pardalari tutildi. Parda olib kelib bergan opalarni ham duo qilib qo'yasizlar. Poloslarni mana olib kelib berishibdi. Natijnoylarni mana bitta hoji onamizni o'g'illari hamma proyektdagi qildirib beradi. Alloh rozi bo'lsin. Yerlari mana aristollar ham dog'liq ishladi. Unitazlari ham bor. Yerlarning pardalari bo'ldi. 90% bitdi. Xudo xohlasa, eshik peshiklar qo'yib qo'yish ishlari. Bugun kechasini olib ketadigan ishlar qolibdi. Bularni ham tugatib, hozir ham mana ko'ryapsizlar, ish to'xtagani yo'q. Ish bo'lyapti. Ertalab kelaverasizlar soat 9 ga. Bir qarab tushdi ko'zim, aytmoqqa yo'qday so'zim, ololmayin qoldim ko'zim, shunchaki ekan udar. Bir qarab tushdi ko'zim, aytmoqqa yo'qday so'zim, ololmayin qoldim ko'zim, shunchaki ekan udar. Udar, udar, telefoni ham udar, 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 mashinasi ham udar, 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 gaplari ham udar, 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 qaddi qomati udar. Poshnasi taqir tuqur, malakdayin gohon xur, taqdirimga ming shukur, jilmayishi ham udar. Poshnasi taqir tuqur, malakdayin gohon xur, taqdirimga ming shukur, jilmayishi ham udar, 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 telefoni ham udar, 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 mashinasi ham udar, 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 gaplari ham udar, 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 qaddi qomati udar. U kelar qora mersda, boyvachcha ekan chista, borolmayman Matizda, mashina Mashinasi ham udar. E, u kelar qora Mersda, boyvachcha ekan чисто, borolmayman Matizda. Mashinasi ham udar, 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 telefoni ham udar, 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 mashinasi ham udar, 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 gaplari ham udar, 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 qaddi qomati udar. Qo'llarida iPhone'i, har kuni ko'rsaydim uni, qanday aytaman buni, so'zlashlari ham udar. Qo'llarida iPhone'i, har kuni ko'rsaydim uni, qanday aytaman buni, so'zlashlari ham udar. Udar, udar, telefoni ham udar, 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 mashinasi ham udar, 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 gaplari ham udar, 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 qaddi qomati.